Men Umar va Nargiza Samarqand viloyati Ishxon tumanidagi 1-ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining kutubxonachisiman. Bizning kutubxonamiz maktabimizning 2-qavatida joylashgan. Hozirgi kunda kutubxonamizda 4300 dan ortiq badiiy adabiyotlar mavjud. Ulardan 800 donasi qardosh tillarda yozilgan. Kutubxonamiz har doim o'quvchilar bilan mavjud. Biz o'quvchilar bilan birgalikda o'qigan kitoblarni har doim tahlil qilamiz. Biz o'quvchilarni badiiy kitobga qiziqishini oshirish uchun yangi loyiha o'ylab topdik. Bu loyihamiz Dunyoni kashf etamiz kitob orqali deb nomlanadi. Bunda biz haftalik badiiy kitoblarni e'lon qilamiz. Haftalik badiiy kitoblarni eng ko'p o'qigan o'quvchilarni e'lon qilamiz. Bu orqali haftalik eng ko'p o'qigan badiiy kitob sinfini aniqlaymiz-da, bu sinflarni ranglarga ajratamiz. Ya'ni yashil hudud, sariq hudud, qizil hududga ajratamiz. Bunda biz eng ko'p kitob o'qigan o'quvchilar yashil hududda, o'rtacha o'qigan o'quvchilar sariq hududda va kamroq o'qigan o'quvchilarimiz qizil hududda joylashadi. Hafta oxiriga kelib yashil hududdagilarimiz qizil hududdagi o'quvchilarimiz bilan shug'ullanadi. Eng ko'p kitob o'qigan rekordchi o'quvchilarimizni oxirida faxrli yorliqlar va qimmatbaho mukofotlar bilan, badiiy kitoblar bilan taqdirlaymiz. Biz o'quvchilar bilan birgalikda har xil kitobxonlik tanlovlarida faol qatnashamiz. Maqsadimiz o'qituvchilar va o'quvchilar o'rtasida o'zlari o'qigan badiiy kitoblarni tahlil qilish yo'li bilan yoshlarni badiiy kitobga bo'lgan mehrini uyg'otish.